Dekabrni 24-ga kelgan edida. Nega o'shanda Kelgani yo'q. kelib gormon topshirmadingiz? Aytdim, aytgandim Bitta sizga. qarindoshimiz o'lib qoldi, kelolmadim. Chunki hozir kelgani yo'q hayzim. Erimni ishi bor ekan Samarqandga, u yoqqa, Toshkentga. Shuning uchun erim bilan qo'shib kelaverdim. Bugun UZIga tushasizda, Man faqat UZI qilaman. Shunaqa. Hayz kelishini kutamiz. Ha, shunaqa. Xo'p. Endi ish analizlarni ko'ray, qanaqa Analizlaringiz yaxshi. Dediku, keyin Yo'q. shunga ko'nglim nima bo'lib ketdi-da. Yo'q, qarang. Analizingizda faqat ayimgi gormoningiz juda ham past chiqqan. UZIda o'zi gormoningizni topshirganingizda aytgandim, sizda ancha tuxumingizni soni kam ekan. Shunaqa dedi. Tavakkal лечение qilib ko'raman dedim. Hayz kelganda kelasiz dedim. Qolgan analizlaringiz yaxshi. Yaxshimi xo'jayiningiz? Ha, yaxshi. Hozir endi borib tekshiradilar-da o'zlarini. O'zbekcha gap.